Bu ne go'zallik, qaranglar, man pardani bitganini. Voy, shunaqa chiroyli turibdi. Вообще необычный bo'ldi. Tepasidagi karnizlarni ham qo'ydilar. Mana bu ikkita yonlariga qo'ydilar. Eshigiga mana shu bitta qo'yganlari yaxshimi yo mana bu yog'iga ham qo'ysinlarmi? Qani, aytib o'tib ketasizlar. O'shanga qarab qo'ymoqchilar. Ну, o'zi anaqalar ham, pardachilar ham bitta qo'yganingiz yaxshi deb o'zi bitta oldirtirishgan ekan. Endi hozir o'zlari mana bu yerga ham qo'ysammikin, chiroyli chiqadi deyaptilar. Opajon, menga shu holati yoqdi deb turibman hozir. Menga to'g'risi shu holati yoqdi. Juda chiroyli chiqqan. Mana buni qaranglar. Tikuvchi bo'lsang ham zo'rda, opajon, o'zlari hammasini o'zlari tikdilar, qoyil. Menga ham tikib berdilar chiroyli qilib, men bilan qaranglar, moslab olib kelganlarini. Вообще chiroyli, mana bu обой larga shundoq tushganda mana. Обой bilan bir xil почти mana. Mana bizani pardalar bitta. Chiroyli chiqibdi.